Bir uy Hey! sog'indim. Kim bu? Uyimizda begona xurros paydo bo'lib qoptimi? Kim bu? Kim bu bola? Sochi qora. Kim bu pituq? Kimsan? Evet, dadasi, bu o'g'lingiz g'ani. Buni ham tuqqanding a? Bu dadang O'sha kuni uxlaylik dedim senga, ha? Qani dadasi, Rossiyadan bolalaringizga nima olib keldingiz? Ya ochma. Jim turing endi, qani vaho. Oy. Ya, lala kutagliklarimi? Buni kimga olib keldingiz endi? Ha shu bolalaringga olib keldim-da. Ha ho'kizdek katta bo'lib ketishini qaydan bilay, kichkinacha edi-ku. Bu lalakuni yangi qadoqdagisi. Buni paxtasi bor-ku, Amerikadan olib kelinadi. Materialni ham yumshoq qilib chiqargan, botmaydi, namlikni ham o'tkazmaydi. Buni Rossiyada turib ham olsa bo'ladi Valbrisdan. Voy, o'lib Sen ket. kimsan? Amaki chektira olmaysizmi? Ho, rossiyskimi? Ha, siqilib o'tiribsiz. Ey uka, shuncha yil bola chaqam deb Rossiyada ishlanmadim. Bolalarim tarbiyasi bilan shug'ullanmanman. Ha, necho. Mana meni ham dadam bugun Rossiyadan kelgan. Hali ko'rganim yo'q. Daday kelib Dilmurod dema deydi hamma. Nima deb dadangman man, dadangman. Sigaret chekyapsanmi? Qayerda xato qildim bolam? Shu ko'pga ketib xato qildingiz.